Tak, selam aleyküm. Yaxşı mısınızlar opalar? Mana bugün mana hazır 4-cü qismiga yaqinlaşıb şey yapmız. Mana boya kechagi chiqishlar, ertalabki chiqishlardan so'ng mana Zamira opa siz biroz hayajonlandingiz. Ko'z yoshlar qildingiz tuhmatlar uchun. Bu tuhmat roza ayyom kunlari roza ayyom kunlari. Allohdan qo'rqmasdan mana shunaqa noinsoflik qilgan nima deydi? Xodimlarga, rahbarlarga, o'sha matbuot kotiblariga o'zimda istaklarim bor deyapsiz. Mana marhamat. İstakim bor. Ha, aytsangiz. Masalan, istakim hozir aytyapti. Boyagi jurnalist, ya'ni Qorayev Berdiyor. Boya aytdim men sizlarga, doklad qilib o'qiyapti dedim. O'sha doklad qilib o'qiyotgan joyda, agar shaxsan shug'ullanganda shaxsan o'rganganda, o'sha doklad yozib beruvchi odamning narsasini o'qiyotganda, Do'stlik tumanida mana bu oktyabr oyida Do'stlik tuman hokimimiz chiqarib bergan qarorda 24 ta shirkat deb aytilgan. 24 ta. Aslida 24 ta. Aslida o'zi 24 ta shirkatimiz bor. Lekin 23 ta deyapti. Lekin bu o'qiyapti, 23 ta shirkat deyapti. Yagona darchadan Do'stlik tumanida 24 ta shirkat o'tgan aylanay. Shundan mana soxtakorligi mana shu yerda ayon. Shu bor qiziqmaganligi. Qiziqmaganligi, shug'ullanmaganligi uchun soxtaligi shuning uchun ayon. O'sha yerda o'tkazib berayotgan o'sha rahbar ham o'shani bilmaydi. Bilmasdan 23 ta deyapti. Bilib qo'ysin 24 ta shirkat. Bittasi qani? Bittasi bilmayman, yib qo'yibdi ular. Ana 24 ta shirkat. O'qiyotgan bo'lsa ham, alay qilayotgan bo'lsa ham, o'qigan narsasini tagiga yetib borsin. 24 taligini bilib qo'ysin. Endi o'rtoq Qorayev, siz xo'jalardan ekansiz. Siz ham ota-onangiz tarbiyalagandir. Siz ham ota-onangiz bordir. Quruq tuhmat toshini otib, yugurtaklik qilavermasdan roza kunlari. Roza kunlarda o'zingizga qarab oling. Boya ham aytdim, jahl ustida aytyapman, kecha ham aytyapman sizga, mana necha kundan beri, 2 kundan beri mana shu chiqqan narsangizni har bittasiga aytyapman, oxirigacha kurashaman deyapman siz bilan. Har bir tuhmat qilgan gapingiz uchun javob berasiz. Ana endi boya meni kommentariyaga kirib o'qiyapman, Nargiza Qobulova. 25 minut gapiribsiz dedi. Kerak bo'lsa 25 soat gapiraman. Ssenariy tuzibdi. Menga ssenariy tuzish shart emas. Men o'zimga yetadi aqlim. O'zida qarangda, meni alamzadaligini bildiryapti-da, nima emish, menga lichkamga yozayapti. Siz deyapti, to'g'ridan to'g'ri deyapti, bostirib kirib shifoxonani haqiqatdan ham o'sha karantin paytida shifoxonadagi xodimlarning karantin paytida o'shanga amal qilyaptimi yo'qmi degan savolga men videoga olganman. Lekin o'sha yerda qisman bitta ikkitasi demasa boshqa hech qaysi amal qilmagan. Amal qilish kerak. O'zi shifokor bo'la turib karantinga, ya'ni o'sha O'zbekiston Respublikasini qonunida yozilgan. Nega endi oddiy fuqarolar maska taqadi? Ular taqmaydimi? Ular nima? Endi shu yerda siz deyapti. Virus tarqatuvchi emasmi? Meni keksa dadamni deyapti, videoga olgansiz deyapti. Xo'sh, endi mana shu siz xodimlardan talab qilamiz va ma'muriy huquq buzarlik bo'yicha o'sha dadasi o'sha paytda maska taqmaganligi uchun jarima qo'yilganmikan? Mana shu narsa qiziqda Zamir opa. Mana shu masalada o'sha odamni topib, unga nisbatan qonuniy chora ko'rilganmi? Ko'rilmagan bo'lsa, nima uchun ko'rilmagan? Mana shu masalani organ xodimlaridan iltimos qilamiz. Boyagi tarbiyasi masalasi bo'yicha to'xtab qoldingiz, qorayapti. Tarbiyasizligini aytayotganim sababi mana shunday roza ayyom kunlarida quruqdan quruq tuhmat qilganligi uchun. Tarbiyali odamni farzandi bunday bo'lmaydi. O'zi xo'ja ekan. Xo'jalar unaqa tarbiyali siz odam bo'lmasa kerak, xo'jalarni ichida hammasi tarbiyali odam bo'lishi kerak. Xo'ja deb qo'ygan nomi bor. Shu ular o'rnak bo'lishi kerak. O'rnak bo'lishi kerak aholini ichida. Sal bo'lsa ham xo'ja aka, xo'ja opa, xo'ja deb gapiramiz hammasiga. O'zimizga nisbatan ulug'roq qilib. Lekin xo'jalarni yer bilan bitta qildi-ku bu. Mana endi qiziqda endi holat yuzasi bo'yicha endi biz xo'jalar, ishonlar deganda oqsoqlik, inson hammasi bir xil, bir yaratilgan,
Allah tomonidan shu turpoqdan yaralganmiz. O'sha odam atoni turpoqdan yaratgan ekan, biz ham shu zaminning bir zarrasimizda. Shunday. Undan baland bo'la olmaymiz. Agar shu zarraga loyiq bo'la olsak ham bir katta gap. Biz isyon qilamiz, palon, piston deymiz. Mana roza ayyom kunlari aytaman. Xohlaysizmi, yo'qmi? Biz Allohning qulimiz, bandasimizda. Biz kekki ishga haqqimiz yo'q. Xo'ja degan nomiga nom nasib ekanda bu. Nomus qilaman bunaqa xo'jalardan. Albatta, to'g'ri aytyapsiz Zamir opa, juda ham bir nomus qiladigan ishlar qilib o'tiribdi. Chunki roza ayyom kunlari sizlarda endi nima desam, davlatning mulkini o'g'irlashda ayblayapti-da, o'g'riga chiqarishyapti-da, endi shunday bo'ladimi? Shunday. Xalqning mulkini yeganlikda. Yeyishda. Yeb qo'ydi. Isbotlab bersin oldi. Albatta isbotlab beradi. Isbotlab beradi, isbotlamagancha qo'ymayman deyapman-ku, oxirgacha kurashaman. Shunday. Mana ko'p jarayonda gapirib o'tyapti, qiziqda. Biz u gapirganda borib to'g'rimi? Urmadik, so'kmadik, lekin qonunga havola qildik. Meni shuncha aybim bor ekan, nima uchun shu patgacha qonunan chora ko'rmagan? Shunga hayron qolyapman-da. Ha, meni aytayapti 35 million soliqdan qarzim bormi? Yo, zohid bitta narsani aytayin sizga. Mana shu yerda hozir mana ssenariy deb chiqayapti. Chiqaversin deyapman, 25 soat gapiraman kerak bo'lsa. Menga qanday qilingan tuhmat uchun aytayapman 25 soatmi 250 soat bo'lsa ham gapiraman. Gapiraman ham, isbot ham talab qilaman, boshqa qilaman. Oxirgacha qo'yaman. Endi oxirgacha kurashaman. Endi haq man ekan, chiqayapman. Shunday. Haq bo'lgan uchun endi qonun ustuvorligi degan narsa bor. Shunday. Prokuratura bor, adliya bor. Adliya bor. Endi siz odam o'ldirishda ayblandingiz. Ayblayapsiz. Ayblayapti meni ular. Ayblayapti. Lekin vaholanki qachon ayblanadi? Odam sud tomonidan o'tganda. Shunday. Ha, men qayerda tushunmadim men. Odam o'ldirishda bu juda katta ayb. O'zimizni O'zbekiston qonuni odam o'ldirgan odamni qo'ymaydi. Qonun ustuvorligi bor O'zbekistonda. Qonun ustuvorligi bor. Boshqa davlatda bilmayman, bizning O'zbekistonchalik qonun ustuvorligi. Qonun ustuvorligi juda kuchli. Qo'ymaydi. Odam o'ldirgan 18 yilga ketadi. Kamida deng. Kamida. Shunday. Birovda insonni hayotini oladi, qo'yib qo'yadimi ekan davlat? Mana shunday, endi yana hayron bo'lamanda, mana shu meni soxta blogerlikda. Ha, shoshmay turing. O'rta Qorayev asl nusxasini topib bering. Bloger dedi. Blogerimizdan. Asl nusxasi. Men bir narsani aytib o'tamanda. Ko'p narsani aytishyapti. Blogerda tartib qoidasini bilmasangiz, hurmatli Qorayev bilib oling. Bilib oling, mana shu narsani aytib o'taman. Bloger har qanday shaxs bloger bo'lishi mumkin. Ijtimoiy tarmoqda kirgan odam hammasi bloger bo'lishi mumkin. Yo'q, yo'q. Ijtimoiy tarmoqda aholining muammolari yoki o'zi bo'layotgan muammolar shularni yoritayotgan shaxs bu bloger degani. Blogerda siz aytgan soxta emas degan narsa yo'q. Ana shuning uchun qachonki siz mana bu soxta deb ayblayotgan bu ayblaringiz uchun ham qonun oldida javob berasiz, xudo xolasa. Endi bitta narsada siz blogerlikda mana shuncha tushuntirib berdingiz. Men endi o'zim bilganimcha. Bilganimcha da endi men sizlarga bitta savol berayotganim bilganimcha. Jurnalistik faoliyatini 3-chi hokimiyat deyilardi. Bir paytlar bizning davrimizda shu. Hozir ham shu. Hozir ham shu. Jurnalistik faoliyati 3-chi hokimiyatga noloyiq jurnalist ekan. Yana endi buni jurnalistlarimizdan talab qilamiz. Talab qilamiz. Mana shu masala ko'rib chiqsin faoliyatini. Faoliyat tizimidagi jurnalistlarni qonun ustuvorligida yo'q joydan aholiga tuhmat qilish mumkinmi? Nega jurnalistlar masalasi bu bo'yicha oxirigacha yetmadi? Nega ko'rib chiqilmayapti? Marhamat qilib Jizzax viloyat AOKa, Respublika AOKadan talab qilamiz. Ommaviy axborot xizmatidan talab qilamiz. Mana shu jurnalistni shu sohaga nechog'lik loyiqligini, mana shunday tuhmatlar qilish mumkinmi? Va bunga masalada qonuniy chora ko'rishlarini so'rayman. Siz opa qonunda ko'rsatyapsiz, qog'ozda ko'rsatyapsiz, nima deydi u? O, qog'ozda ko'rsatganim endi bu kompaniya bo'yicha protest keltirgan. Da. Ana endi ha, to'g'ri aytyapsiz, yaxshi bo'ldi. Mana e'tibor qiling, mana bu qog'oz. Prokuraturaning protesti. Endi hurmatli Qorayev, bilmasangiz bilib oling va hozirgi kundagi davlat organi
noqonuniy xatti-harakat bo'lgandagina protest qilinadi. Va o'sha protestga bo'ysunmagan shaxslarga nisbatan, o'sha rahbarlarga nisbatan qanday chora ko'rilishini ko'ramiz. Mana prokuraturani xuddi shanini bulg'agandek qilyapsizlar. Mana bir necha haftadan beri kutyapsiz. To'g'rimi? Javobini biz prokuraturaga borilyapti, kelyapti, javob xati bergan. Lekin hokimiyatda javob xati berilmayapti ekan. Bu nima? Hokimiyat davlat qonunlaridan bo'ysunmasdan chetda yuradimi? Do'stlik tuman hokimligi? Nega Do'stlik tuman hokimligi qonun ustuvorligini bajarmaydi? Shunday. Ana endi hozirgi kunda Xidirova oyisida kompaniya rahbari menman deydi. Vaholanki mana bu yerda protest kiritib o'tilibdi. Rahbar bo'lmaydi. Protest kiritib o'tilgan. Shunda ham mana shu narsa qilinyapti. Endi yana bir narsa qiziq, men mana viloyat prokuraturasi kechirasizlar, viloyat deb. Do'stlik tuman prokuraturasi tomonidan Do'stlik soliq binosi noqonuniy ravishda tadbirkorga berib yuborganligi sabab jinoiy ish qo'zg'atildi dedi bordim. Bu narsa ko'rib chiqilib, davlat zaxirasiga qaytarildi. Lekin hozirda ham hokimiyatning tasarrufiga o'tishiga qaramasdan o'sha joyda tadbirkor hali ham faoliyat yuritib kelmoqda. Bunga qiziq, qurilish hali davom etib kelmoqda. Bu o'ta qiziq savol. Nima uchun? Shunda ham qarangki, sud tomonidan chiqarilyapti, prokuratura o'sha narsani sudga chiqaryapti. Sud qaror chiqaryapti, davlat mana hokimiyat zaxirasiga tasarrufiga o'tkazilsin deb. Lekin bajarish yo'q. Demak, Do'stlik tuman hokimligi umuman O'zbekiston qonunlariga bo'ysunmaydi deb o'ylayman-da men. Shunday. Bu meni shaxsiy fikrim, shunday bo'ladi. Asosiy shunday bo'ladi. Va bu narsalarni barchasini ko'rib chiqqan holda har bitta berilayotgan vajlarimizni ko'rib chiqib, qonuniy chora ko'rishlar so'rayman. Sizlarga ham rahmat. Keyingi nimamiz? Yana bitta narsa aytib ketishim kerak edi. Bu Qorayev agitator debdi. Agitatsiya yurgizuvchi debdi. Kim agitatsiya yurgizdi o'zi aslida? Aslida 3ta shirkat agitatsiya yurgizdirib, fuqarolar ichida agitatsiya yurgizdiribmiz ekan deb. Aytayapman-ku, har kuni olib o'qib, hali chiqaryapman-da o'zimga uni. Xulosa chiqaryapman, asabim o'ynagandan. Agitator qanaqa bo'lishini bundan o'rganish kerak. O'rganish kerak ekan bu 3-chi hokimiyatda. Shunday. Agitatsiya qanaqa bo'lishini. Yaxshi, endi opa mayli, nimasini ko'ramiz. Bu masalada endi eng oxirgi nimamiz, mana keyingi jarayonda yana kuchliroqini chiqaraman. Endi shunday materiallar yotibdi. Ularni chiqarsam shunaqangi chopadi bular hali. Xudo xolasa, menda materiallar tayyor. 4-chi serial bo'lgan bo'lsa, xudo xolasa 20-chi serial, 25-chi serialgacha yetamiz. Nargiza, sabr toqat, tinglaysiz.